Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Spartak CSKA derbisining eng yaxshi o'yinchisi Fayzullayev alam qildi. Rossiya Premyer Ligasi 11-chi turning markaziy uchrashuvi poytaxt derbisi bo'ldi. Unda Spartak futbolchilari CSKA'ni qabul qildi. So'nggi daqiqalargacha keskin va murosasiz kechgan bellashuvda mezbonlar 2 marta hisobni tenglashtirishga muvaffaq bo'ldi. Armeyachilar legioneri Milan Gaishning 2 super zarbasiga Quincy Promes va Jesus Medina 1 martadan javob berdi va bahs 2-2 hisobida yakunlandi. CSKA vakili Milan Gaish dubl qayd etgan bo'lsa-da, Abosbek Fayzullayev uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi deb e'lon qilindi. Legionerimiz o'yin haqida o'z fikrlarini bildirib, Match Premier kanaliga intervyu berdi. Bu uchrashuv sen uchun qanday ahamiyatga egaliging haqida gapirib ber. Bu sen uchun birinchi derbi va unda eng yaxshi o'yinchi bo'lding. Bu prinsipial o'yin Moskva derbisi. Biz juda yaxshi tayyorlangandik. Buni sizlar ham ko'rdingiz. Yaxshi o'ynadik, lekin o'yin oxirida diqqatimizni yo'qotdik va gol o'tkazib yubordik. Alam qildi, chunki biz yutishni qattiq xohlagandik va amalda raqibni mag'lub ham etgandik. Oxirida gol o'tkazib yubordik. 2 ochkodan ayrildik. Vladimir Fedotov doim o'yinchilar bilan aloqada. Kameralar uning futbolchilar bilan suhbatlarini namoyish qilib turadi. Bosh murabbiy sen bilan ham gaplashadimi? Sen murabbiylar o'rindig'i tomonida o'ynading. Bunaqa keskin bahsda murabbiy va futbolchi nimalar haqida gaplashishi mumkin? O'yin davomida biz taktik vaziyatlar bo'yicha gaplashamiz. Murabbiy qayerda qanday o'ynash kerakligini aytadi, tushuntiradi. Bu bahsda senga qanday vazifa qo'yilgan edi? Birinchi bo'limda deyarli to'pga tegmading, keyin to'p bilan juda ko'p harakat qilding. Paslar uzatding. İkinci bo'limda oldinga ko'p yugura boshladim. Hujumda ochilishga harakat qildim va to'p ko'p uzatildi. Sen ikkinchi marta uchrashuvning eng yaxshi futbolchisiga atalgan sovrinni olding. Ularni qayerda saqlayapsan? Sen o'tgan oyning eng zo'r o'yinchisi va ikkita uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi bo'lding-ku. Sovrinlarni Moskvadagi uyimda saqlayapman. Abosbek Fayzullayev Paxtakor tarafidan hisoblanadi. CSKA klubining hujumkor futbolchisi avgust oyida o'z safiga qo'shib olgan edi. Ayni paytda 20 yoshli legionerimiz CSKA'ning asosiy o'yinchisiga aylanib ulgurdi. Har bir uchrashuvda faol harakat qilayotgan Fayzullayevning o'zi bittadan gol va assist qayd etgan. Rossiyalik futbol ekspertlari murabbiylar, sobiq futbolchilar va muxlislar Abosbek Fayzullayevning salohiyati va iqtidorini yuqori baholamoqda. Oq dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz, opalarimiz uchun mana bunaqa pigmentli mahsulotlar. Oq dog'i imini vitiligo turiga qarshi bularda bir kurs ichinasi 3 ta tabletka bitta mazi bo'ladi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shu yerga chiqib kirasizlar. Lionel Messi qishki transferlar oynasida Barselonaga qaytmaydi. Inter Miami hujumchisi Lionel Messi yanvar oyida Barselonaga qaytmaydi. Eslatib o'tamiz, Inter Miami MLS play-offiga chiqish imkoniyatidan mahrum bo'ldi. Shundan so'ng argentinalik futbolchining ko'k anoranglilar safiga ijara asosida o'tishi haqida xabarlar paydo bo'ldi. Mundo Deportivo nashrining xabariga ko'ra, kataloniyaliklar moliyaviy fair play tufayli Messi bilan shartnoma imzolash variantini ko'rib chiqmayapti. Barselonaning qishki transferlar oynasidagi asosiy maqsadi hozirda Atletico Paranaense'da to'p surayotgan Vito Brokeni ro'yxatdan o'tkazish bo'ladi. Leoning o'zi ham Barselonaga qaytish istagida emas. Messi MLS chempionatida 5 ta o'yinda ishtirok etib, 1 ta gol va 1 ta gol uzatmaga mualliflik qilgan. O'zbekiston U23 terma jamoasining Ispaniya va Misrga qarshi o'yinlar uchun tarkibi ma'lum bo'ldi. O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi oktyabr oyidagi FIFA kunlarida Toshkentda yig'inni o'tkazadi. Jamoamiz yig'in doirasida Ispaniya va Misr U23 terma jamoalariga qarshi o'rtoqlik uchrashuvlarini o'tkazadi. Timur Kapati mazkur yig'in uchun quyidagi futbolchilarni tarkibga jalb qildi. Darvozabonlar Abdunabiyev,